Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga qizlar eng ko'p yaxshi ko'radigan Bollywoodning 10 nafar aktyorlarini taqdim etamiz. Demak, Jon Abraham haqiqiy hind machosi, 60 ta filmda suratga tushgan. Ulardan eng mashhurlari Dada, Orzuning qora ko'rinishi va Bikerlar. Jon Hindistonda juda mashhur. U shuningdek fitness bo'yicha o'z blogiga ega. 45 yosh, uylangan. Arjun Rampal. Eng mashhur hind aktyorlaridan biri, Bollywoodning eng kassabop filmlarida suratga tushgan aktyor. Seni ko'ryapman. Om Shanti Om va sizni yaxshi ko'raman Oyjon filmlari shular jumlasidan. Ma'lumoti bo'yicha iqtisodchi, xayriya ishlarida faol qatnashadi. 13 nafar yetim bolani o'z qaramog'iga olgan. 45 yosh, model Mehr Rampalga uylangan, 2 nafar qiz farzandi bor. Saif Alixon, aktyor va prodyuser Saif Alixon Hindistondan tashqarida ham mashhur, chet elda ham film suratga oladi. Uning eng mashhur filmlari Tavobat birgamiz, Salam Namaste va Ertangi kun keladimi. 48 yosh, hozirda ikkinchi turmushi Karina Kapur bilan yashaydi. 1 nafar farzandi bor. Birinchi rafiqasi Amrita Singhdan ham 2 nafar farzandi bor. Shahid Kapur, mashhur sulola vakili, 43 ta filmda suratga tushgan, Hindiston bo'ylab o'z fan klublariga ega. Uning ishtirokidagi eng mashhur filmlar Fasllar, Raqsga tush va Nigoh. 37 yosh, uylangan. Imron Xon, ispanlarning Enriquesiga hindcha javob. Imron Xon o'ziga to'q hind oilasining farzandi. Buvasi mashhur hind rejissori, amakisi esa afsonaviy Amir Xon. Imron AQShda tug'ilgan, 21 ta filmda suratga tushgan, 35 yosh aktrisa Avantika Malikka uylangan, 1 nafar farzandi bor. Ritik Roshan, Hindistonning eng mashhur aktyorlaridan biri, jangari filmlarda bosh qahramon rollarini ijro etadi. Sog'lom turmush tarzini targ'ib qiladi. Bir qo'lida 6 ta barmoq bilan tug'ilgan, 45 ta filmda suratga tushgan, 44 yosh, ajrashgan, 2 nafar farzandi bor. Varun Dhawan, hind aktyorlarining yangi avlodi. Varun eng yaxshi hind rejissyorlaridan biri David Dhawanning o'g'li. Unga sevishganlar va yil talabasi filmlaridagi roli shuhrat keltirgan. 31 yosh, uylanmagan. Harshavardhan Rani, televideniyadagi ishi sabab ekranlarda ko'rina boshlagan. Unga Ont ichaman sevgilim filmi mashhurlik olib kelgan. 11 ta filmda suratga tushgan. 34 yosh, uylanmagan. Abhishek Bachchan, bu aktyorning butun hayoti muvaffaqiyatga to'la. Buyuk hind aktyori Amitabh Bachchanning oilasida tug'ilgan. Hindistonning eng go'zal aktrisasi Aishwarya Rayga uylangan. 75 ta filmda suratga tushgan. Eng mashhur filmlari Hech qachon alvido demang, Sohib Jamol Lakanova va Yaqin do'st. 42 yosh, uylangan, 1 nafar qiz farzandi bor. Shohruxxon yoshi o'tayotgan bo'lsa ham buyukligini yo'qotmagan. U Bachchan va Chakraborty o'ynagan hind filmlari va yosh avlod o'rtasidagi davr aktyori hisoblanadi. E'tiqodi bo'yicha musulmon, hozirda filmdan ko'ra ko'proq televideniya bilan mashhur, lekin u 131 ta filmda suratga tushgan. Ulardan eng mashhurlari Goh shodlik, goh g'am, Vir va Zara va O'g'irlanmagan kelin. 53 yosh, aktrisa Gauri Xonga uylangan, 3 nafar farzandi bor. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.